Assalomu alaykum hammaga. Bugun sizlar bilan Yakkasaroy tumanidan Navoiy xonadonimizni ko'rsatib o'tamiz. 3 xonali xonadonimiz Yakkasaroy tumani Shota Rustaveli ko'chasida yaqin joyda joylashgan. Obzorimizni kirishdan boshlaymiz. Eshigimiz zamonaviy, yaxshi zamonaviy zamokdan foydalanilgan. Bemalol uydan chiqayotganda eshikni qulfladimmi, yo'qmi deb o'ylamaysiz. Bemalol telefoningiz orqali qulflab ochsangiz bo'ladi. Bu xonadonimiz xo'l qismini ko'rsatib o'ting. Operatorimiz iltimos qilamiz. Bu tomonda bitta xona joylashgan, bu tomonda sanazor joylashgan, hammasi ko'rsatib o'tamiz. Bu tomonda домашний kinoteatr sifatida foydalansanglar bo'ladi. Kattagina televizor. Bu yerda kaminlar joylashgan. Biz nastroykani ko'p tushunmadik. Bemalol o'chirib yoqib ko'rsanglar bo'ladi. Bu tomonimizda oshxona, onajonlarimiz, opa-singillarimiz yoqtirgan oshxona. Hid chiqarmaydigan mana shunaqa maxsus kupenni yoki razvijno yoki eshiklar foydalanilgan. Oshxonaga hamma jihozlar qo'yilgan, tayyor yashashga. Mana bu shkafimiz tagida bilganlar bo'lsa kerak. Xolodilnik, muzlatgich joylashgan. Bu tomonimizda oshxonada balkon ham joylashgan. Balkondan bitta video ko'rsatib o'ting. To'g'rida Bratskiy mogila. Hamma biladi, Shota Rustaveliga Bratskiy mogila joylashgan. Endi oshxonadan chiqib kattalar yotoqxonasini ko'rsatib o'tamiz. Undan oldin oyoq kiyim uchun mo'ljallangan shkafni ham ko'rsatib o'tamiz. Bu yoqda joy qolmaganligi uchun bu yerga joylashtirib qo'yishgan ekan. Bu tomonda kattalar yotoqxonasi joylashgan. Juda ham zo'r, avtorskiy dizayn asosida remont bo'lgan. Barcha mebel texnikalari qoladi. Bu yoqda konditsionerlar, mana bu yoqda qo'lni bitta o'tkazsak yonadigan, yana bitta o'tkazsak o'chadigan shunaqa oynalar joylashgan. Xonadonimiz 9 qavatli Navoiy domning 3-qavatida joylashgan. Kirishimiz bilan o'ng qo'lda sanuzillarni ko'rishingiz mumkin. Bizdan uzoqlashmang, like bosib kanalimizga obuna bo'lishni unutmang. Kanalimizga obuna bo'lgan bo'lsangiz 3-xonasini ko'rsatib o'tamiz. Videoga обязательно e'tibor bering. Zamonaviylik bilan milliylik uyg'unlashgan, ya'ni gilamlarga e'tibor bering. O'zbekona gilamlar, Euro stil remont. Barchasi bir-biriga mos qilingan. Uyimiz manzili Chilonzor emas, Chilonzor o'rganib qolman. Yakkasaroy tumani Shota Rustaveliga yaqin joyda joylashgan. Bratskiy mogilaning ro'parasidagi Navoiy stroykalari joylashgan. Hamma mebel texnikalari qoladi. Narxini 150 ming so'rayapmiz. Albatta o'taring, kelishgan joylar bor. Pastda opsiyada to'liq ma'lumotlarni qoldirdik. Pastdagi raqamlarga aloqa chiqsalar, любой payt uyda ko'rsatamiz. Hamma kadastrlari chiqqan. Sraz notarsiya kaliti beramiz. Hammaga omad, bizdan uzoqlashmang.